Qizlar, sizlarga issiqqina живой отзыв qoldirmoqchiman. Reklama ham o'rnida ketadi bu. Bu judayam ajoyib narsamiz, вокруг глаз, ko'z atrofi uchun и лечебный bu. Лечебный. Qaranglar, o'zini qog'ozlari bilan, to'xtang, qog'ozini ko'rsatay. Bu лечебный ligi uchun o'zini tekshiradigan qog'ozlari bor. Ana. И keyin mana bu роликовый sharikchalari bilan mana ustiga buni o'rnatasizda, ko'zlaringizni atrofi bilan massaj qilib suriladi. Zamonaviy, o'ta chiroyli qilib ishlangan. Mana и ochilmaydi, mana buni ochilsa, mana bu qo'yiladi. Zo'r лечебный tabiiy mahsulotlar. Ko'rib turibsizlar, mahsulotlarimiz qisman qo'yilgan hozir. Mana bu kollagenli sprey.